Assalomu alaykum, assalomu alaykum, obunachilar. Yana 12:64 sayohatda Dima brat. Imom al-Buxoriyga keldik. Yana evida гостиница da turibmiz. Yana bu mashinalarimiz. Yana jak mashinalar. Yana Ulug'bek akang mehmonxonasi. Гостиница kerak bo'lsa 99 688 82 36 Ulug'bek aka desangizlar ishira kelasizlar. Ishi гостиница. Yana ishidan chiqasan, yana Imom al-Buxoriy. Bular yana klientlar. Ikkiyan klientlar 12:64 da. Choy ichib o'tiribdilar, endi kelasizlar, choy ichasizlar. Endi chiqasizlar, bu xonalari гостиница ni. Kelaverasizlar, endi to'g'ri chiqasizlar, bu yerda stenkasi. Yana geshta kelsangizlar, yana Imom al-Buxoriy. 77lik 055 12:64 dan murojaat etasizlar. Yana Dima brat qaytadi. Ishinchi kelinglar. Ertang bu yerdan chiqib Registonga ketamiz, xudo xolasa. Kerim otamiz ustidan chiqamiz. Undan chiqib Zominga ketamiz. Yana 12:64 mashinalari готов. Assalomu alaykum. Islom!